Bir kishi tuyasini sotdi. Sotib olganlar tuyani qushxonaga so'ygani olib borishdi. Tuya qushxonaga kirmadi. Qaysarlik qilib oyoq tirab oldi. Barcha urinishlar bekor ketdi. Tajribali bir kishi kelib qolib, tuyaning egasini chaqirib kelishlarini, faqat u tuyani qushxonaga olib kira olishi mumkinligini aytdi. Tabiiyki, tuyaning egasi keldi. Arqondan ushlab sekin qushxona sari tortdi. Tuya sekin yurishni boshladi va qushxonaga kirdi. Qassoblar darrov pichoqlarni hozirlab tuyani so'ymoqchi bo'lishdi, ammo tuyaning egasi ularga: "Do'stlar, menga ishonib, mening ismimdan yurgan hayvonga men qanday qilib xiyonat qilaman? Axir bu tuya menga ishondi-ku", deb javob berdi. Tuyaning egasi ularning roziligi bilan pulni qaytarib berdi va tuyani olib ketdi. So'ngra o'ziga jonini ishonib topshirganlarga umuman xiyonat qilmaslikka qasam ichdi. Ajabo, bizga ishonganlarga yoki biz ishonganlarimizga xiyonat qilmayapmizmi? Ularni aldamayapmizmi? To'g'ri, balki bu hozirgi aytayotgan so'zlarim kimgadir erish tuyulishi mumkin. Lekin o'ylab ko'rishga ajoyib bir mavzu. Xiyonat bu nomussizlik, razolat va pastkashlikdir.